Allohga qasam deb aytaman. Hajdan avlo amal bor, u ro'zadir. Ro'zangizni tuting, qarzlaringizni bering. Vallohi deb aytaman, Allohga qasam, u hajdan, ro'zadan afzal amal bu namozdir. Avval ma yus'alu abdu anhu as-sola deydi. Birinchi banda qabrga tushganda so'raladigan bu so'rov namozdan bo'ladi. Namozingiz bor, u yog'i bor. Siz o'ylaysiz, hajga kelamiz, hamma gunoh afu qilinadi deysizda, namozga beparvo bo'lasiz. Aytdikki, million hajingizdan, takrorlayman, million siz ulug'lab muqaddas kelib tursiz, muqaddas deb, million hajingizdan namoz afzaldir. Namoz yerni har yuzda o'qiladi. Namoz kunda 5 mahal o'qiladi. Namoz bandasi bilan Allohning orasidagi bog'dir. Hajni qilasiz, ketasiz. Ammo namozchi? Namoz buyuk bir toatdir. Namoz haqiqiy bandani bandaligidir. Namoz har kuni Alloh bilan shunaqa munojatdir. Namozingizga ehtiyot bo'ling. Shahodatingiz, tavhidingizga ehtiyot bo'ling. Anoga borib, bunoga borib, yana bu ham bo'laveradi. Ota bobomiz endi shuni qilganda deya bir shirkiy amallar bilan o'zingizni amalingizni habata qilib qo'ymang. Alloh saqlasin. Alloh saqlasin, o'zingizni amalingizni habata qilib qo'ymang.